Hayotda muvaffaqiyatni kafolatlash uchun bir oddiy tushunchani yaxshilab anglab yetgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Bu ham bo'lsa 10 millionlab kichik qarorlarni amalga oshirish tushunchasidir. Muvaffaqiyatga erishgan inson haqida film tomosha qilayotgan bo'lsangiz, ular odatda bosh qahramonning o'z hayotini butunlay o'zgartirib yuboradigan qarorni amalga oshirishi va shundan so'ng muvaffaqiyatga erishishni tasvirlashadi. Bunda yirik qarorlarga juhdi bilan ajralish, boshqa shaharga ko'chib o'tish yoki ishidan bo'shab ketish kabilarini misol qilish mumkin. Ammo haqiqat shuki, muvaffaqiyat rostdan ham juda tezlik bilan kelishi mumkin. Biroq hech qachon bittagina qaror ortidan emas, haqiqiy muvaffaqiyat quyidagicha bo'ladi. Endi kitob xarid qilish uchun do'konga borish shart emas. Kitoblar o'zi uyingizga keladi. asahi.uz sizning internet do'koningiz. Deylik siz talabasiz yoki odatiy ishlardan birida ishlaysiz. Soat 8 da uyqudan turasiz, soat 8 da ishga borasiz, soat 9 dan kechki 5 gacha qattiq mehnat qilasiz. Bu mehnatingiz xo'jalik to'lovlarini to'lashga yetib turadi. Kechki 6 da yugurishga chiqasiz. Ozgina yugurishdan keyin soat 9 gacha qo'shimcha ishlash bilan band bo'lasiz. Va bu paytda o'zingizni tashqi dunyodan mutlaqo ajratib qo'yasiz. Agar juftingiz bo'lsa, unga siz uchun vaqt berishini so'raysiz va iloji bo'lsa, bu vaqt davomida bezovta qilmasligini so'raysiz. Bu hayotingizdagi bir qaror hisoblanadi. Bu telefon o'chirib qo'yish qarori. Bu YouTube'ga kirib vaqt o'tkazmaslikka qaror qilish. Ko'pincha soat kechki 7:30 larga borib juda charchab qolasiz va chin dildan ishdan to'xtashni istaysiz. Dam olishni o'ylay boshlaysiz. Bu o'z vaqti uchun juda ham kichkina qaror tuyuladi. O'shanda ishlashdan to'xtamaslik ham juda kichik qaror, chunki hozir ham ushbu videoni tomosha qilib turar ekansiz, videoni yopib qo'yib, TikTokdagi kulguli videolarni tomosha qilish bilan vaqtingizni o'tkazishingiz mumkin. Ammo gap shundaki, bir-biridan kichik qarorlar vaqt o'tar ekan to'planib boradi va siz har safar orzuingizga yetmaydigan oson yo'lni tanlar ekansiz, unda orzuingizga yetishingiz amri mahol. Chunki insonlar juda kamdan-kam hollarda uzoq muddatli istiqbolni ko'zlab harakat qiladilar. Ular faqatgina ayni paytdagi mashg'ulotlari yoki shu kunlarda bajarayotgan ishlari bilan o'ralashib, shu haqida o'ylab yuradilar. Men yuqorida 10 millionlab kichik qarorlar degan so'zlarni ishlatdim. Siz ularni amalga oshirish uchun bir kunda kamiga minglab kichik qarorlarni qabul qilishingizga to'g'ri keladi. Bu kabi qarorlarga esa telefonni o'chirib qo'yish, o'z vaqtida uyg'onish, ertalabki mashqlarni bajarish, sog'lom ovqatlarni tanovul qilish kabilar misol bo'la oladi. Bularning barchasini deyarli har kuni yoki hech bo'lmaganda har haftada bir kuni amalga oshirishingiz kerak. Va bu jarayon 1 yoki 2 yilgacha davom etsa, men bunga kafolat bera olaman. Aytmoqchi bo'lgan yagona narsam shuki, agar siz biznes boshlamoqchi bo'lsangiz, birinchi kun turib onlayn tijorat biznesini ochishni, undan keyin Amazonga o'xshagan biznesni, uchinchi kun esa o'qitish yoki agentlikka oid bironta biznes ochishni xohlab qolishingiz mumkin. Ammo siz ularning orasidan faqat bittasini tanlashingiz va bor kuch g'ayratingizni shunga bag'ishlashingiz kerak bo'ladi. Rostini aytsam, mening o'z kasbim odamlarga qanday qilib biznes boshlashni o'rgatishdan iborat. Ularga o'rgatadigan eng muhim narsalarimdan biri mana shu. Odamlar bu kabi maslahatlarimni olish uchun menga qanchadan-qancha pul to'lashadi. Men buni sizlarga aytishimdan maqsad tana yoki minnat qilish emas, shunchaki fikrlarimni inson hayotiga o'tkazish mumkin bo'lgan ta'sir haqida ta'kidlamoqchiman. Agar aytganlarimga amal qilsangiz, chin ma'noda muvaffaqiyatga erishasiz.